Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mani ismim Abdulaziz, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda internetda eng mashhur bo'lgan top 5 tadan 10 tagacha bo'lgan mif, lifehacklarni birgalikda tekshirib ko'ramiz. Qani, o'xshaydimi, yo'qmi? Birgalikda guvoh bo'lamiz. Men video olishga ketdim bo'lmasam. Ey, shoshmang, o'rtoqlar, bitta narsa aytish esimdan chiqib qolibdi. Bu YouTube kanalni ochishimdan oldin juda ko'p yaqinlarim ishonishmadi menga, lekin men sizlarga ishonaman. 2 soniya vaqtingiz ketadi. Videoni to'xtatasiz, pastga tushasiz, подписка va like tugmasini bosib, mani поддержка qilinglar, o'rtoqlar, sizlarga ishonaman. Men video olishga ketdim. Xo'p, o'rtoqlar, biz lifehack sinab ko'rishga qaytdik. Birinchi lifehackimiz mana shu video. Для опыта нам понадобится шарик, пустая бутылка, уксус и сода. Xo'p, o'rtoqlar, biz lifehackni sinab ko'rishni boshladik. Bizga bo'lmish баклажка, soda, уксус, oddiygina shar. Sodani ochib olamiz. Ularga qiyin ekan ochish ham bo'ldi. Ochish boring. Men do'stim, oching siz. Ungacha men уксус ni ochib turaman. Tez ochishimiz kerak. O'rtoqlar, shu joyga bitta narsani iltimos qilib ketay sizlardan. Bu bizni birinchi videomiz. Поддержка qilib, hozir videoni stop qilib, pastga tushib, o'z fikringizni yozdirib keting. Bu narsa bu bo'lgandan keyin ko'rsalang, misol uchun, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, keyin fikrlarni yozib qoldiringlar kommentariyaga. Lekin hozir birinchi qiladigan ishlaring kommentariyaga tushib, keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini yozinglar, fikringizni keyin qoldiraverasiz. Like va подписка esdan chiqmasin. Bo'ldimi, do'stim? Уксус imiz bor. Уксус ni shu ichiga qo'yib qo'ysangiz, mana shuncha yetadi. Ko'p bo'lib ketadi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Buni chekkaga suv tashlaymiz. Hop, yo'q, endi do'stim, ozgina. Hammasini qo'yamiz. Endi sharni ichiga sodani qo'yamiz. Qo'yamizmi? Uni ichiga. Bo'ladi. Oson bo'ladi o'yladim bor, aka, video olishda. Xo'p, hamma narsamiz Boshlaymizmi? Ha, boshlayveramiz. Biz qaytdik videoga. Xo'p. Hamma narsa tayyor edi. Boshlang, boshlang, boshlang. Bo'ldi, boshlaymiz. Bizga kerak bo'lgani уксус ni баклажка ni ichiga soldik, sharni ichiga sodani qo'shdik. Endi bizdan oxirgi qadam mana shu sodani, sharni ichidagi sodani баклажка ni ichiga to'kish. Lifehack tekshirib ko'rishni boshladik. Iyi, bu portlamaydimi bu? Yo, portlamaydi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tamom. O'zim qoldim har doimgidek. O'xshadi mani nazarimda. Aka, qalay chiqdi? Umuman kutmadim bundan bo'lishini. O'z fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Birinchi lifehackimiz o'xshadi. Ikkinchi lifehack ko'rishlar mumkin. Следующий миф гласит так, что помидор может подавить остроту. Поэтому мы взяли супер острые чипсы и супер острый соус. 12 миллионов там что-то там Сковели, чувак. Сковели. Поехали. Давай. Xo'p, o'rtoqlar, videoni ko'rdiling. Biz sinab ko'rishni boshladik. Bizga bu lifehackda aytilishi bo'yicha achchiq chips kerak bo'ladi. Ikkita pomidor. Bu sut videoda yo'q, hayron qolmanglar. Bu o'zimiz uchun. Mabodo buni ikkita pomidor yordam bermasa, buni sinab ko'ramiz. Bu bizga yordam beradi to'g'rirog'i bizga. Sinovdan o'tgan. Hop, rus blogerlar tekshirib ko'rgan bu lifehackni. Biz ham qiziqib ko'rdik. Qani, nima bo'ladi? Nima ochamiz endi? Xo'p, ko'rishlar mumkin, bu achchiq chips. Bundan hozir yeb ko'ramiz. Lifehackda aytilishi bo'yicha achchiq chips yeyilsa, orqasidan pomidor yesa, achchiqlikni olar ekan. Yo'q, yo'q qilar ekan. Bu narsani qani tekshirib ko'ramiz. Bismillah. Mana tekshirib ko'raychi. Bular yomon achchiq ekan aka. Yo, ishonmanglar, bu battar qilsa qilar ekanki, yordam bermadi. Sut yordam beradimi? Chin do'stim oling. Mana bir pasda qatiq, qanday desam bo'ladi? Sut to'g'rirog'i, ming bor uzr adashib ketdim. Sut achchiqni oldi, lekin pomidor battarlashtirdi bu narsani. Aka, yomon achitdi, ishoning aka. Foydasi yo'q. Demak, ikkinchi lifehackimiz ishlamaydi. Xo'p, o'rtoqlar, biz uchinchi lifehackimizni sinab ko'rishni boshladik. Har doimgidek videoni shu tomonimda ko'rsangiz ham bo'ladi. Bu tomondan aka. Xo'p, o'rtoqlar, adashibman. Bu tomonda ekan video, ko'rishlaring mumkin. Будет очень больно, но я смогу сделать. Можно больше бороться. Все, короче, руки перемотаны. Ну давай попробуем, он уже красный просто. Это миф. Xo'p, o'rtoqlar, uchinchi lifehack ko'rdilar endi nima haqidaligini. Bu blogerlar aytishi bo'yicha bularda mif o'xshamagan. Biz sinab ko'ramiz buni har doimgidek. Aka, bu yordam beraverasizmi? Birinchi mandan boshlaysiz. Soatni bering mana bu yerga. Chekkaroqqa. Qattiqroq baylab. Hamma alamlar olingan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hop. O'xshamasligi. Ikkita do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, Men hech qanaqa kargoda ishlamaganman. sizga rahmat aka. Xo'p, o'rtoqlar, biz videoga qaytdik. Birinchi bo'lib do'stim sinab beradi. Qani? Ey, vashi. Ha, do'stim, nima? Qana ichganmi bular? Ey, aka yomon baylabsiz buni. Yo, man Aka, ekanman, alamingiz bor qo'limdan ekan, a? keladi. Katta barligingiz qarang-da. Xo'p, endi meni navbatim. Eh, eh. Baribir chiqaman aka, qarab turing. Men ham chiqarman balkim. Yo'q, yo'q. Ruslar iplagan, biz iplalmaymizmi aka? Hozir men yo'llarni topaman buni. Yo'llarni. Chiqdim aka. To'xta, O'rtoqlar, men ham yo'llarni topaman. Sizlar man sharmanda qilib qo'ymayman. Ruslar iplagan, biz iplalmaymizmi? Ö, men ham chiqardim-ku. Rus blogerlardan qolishadigan joyimiz yo'q bizning. Bo'ldi. O'rtoqlar, uchinchi lifehackimiz o'xshadi. O'rtoqlar, biz qaytdik. Bizda to'rtinchi lifehack, to'g'rirog'i mif. Ko'rishlar mumkin bu tomonda. Слушаю. Следующий миф звучит так. Если взять скотч или тейп, приклеить на воздушный шарик, проколоть его иголкой, то ничего не случится. Он не Xo'p, o'rtoqlar, videoni ko'rdilar. Bu mif, lifehack deymizmi, mif deymizmi, aytilishi bo'yicha sharni skotchga yopishtirib, sharga skotch yopishtirib, igna tiqsa yorilmaydi ekan. Qani, sinab ko'ramiz. Yetadimi yonishim? Bitta shar. Igna tiqib. Shunda hozir Bo'ldi, tugun. Tamam, yürüyeyim mi? Skotchdan yopishtirib. Hop, o'rtoqlar, skotchni yopishtirdik. Endi ko'ramiz, yoriladimi yo'qmi. Igna. Igna. Hop. Qani? Yo'q, aka, birinchisida yorilmadi, ko'rdingiz-a? Hozir nima deymiz hozir? O'xshadimi, o'xshamadimi? O'rtoqlar, kommentariyaga kirib, bu mif o'xshadimi, o'xshamadimi aytib yuboringlar, biz ko'rib chiqamiz, shunga qarab sizlarga javobini aytamiz boshqa keyingi videoda. Xo'p, o'rtoqlar, biz 5-lifehack olishni boshladik. Videoni shunchaki ko'rib qo'ya qolinglar, qayerga qo'yishni ham odam bilmay qoldi. Следующий миф. Если намочить подгузник, получится искусственный снег. Проверяем. Xo'p, videoni ko'rdiling. Mana shu lifehackni birgalikda sinab ko'ramiz, lekin men o'zim ishonmayapman bu narsaga. Videoda aytilishi bo'yicha chaqaloqlar pampersida ichiga suv qo'yib, где-то 5-10 minut kutib turgandan keyin ichidagi mahsuloti deymizmi yoki material deymizmi, sun'iy qorga aylanadi. To'g'risi men bunga ishonmayapman. Qani birgalikda ko'ramiz. Tarelka topolmaganimiz sababli paket. Ichiga sekin qo'yasan. Ozgina uzun bo'lib bilmayman. Yo'q. Metr tutsin. Metr olgan qo'y. Uzog'i 5 minut kutib turamiz. 5 minutdan keyin natijasini ko'ramiz. Hop, o'rtoqlar, 5 daqiqa o'tdi. Natijasini birgalikda ko'ramiz. To'g'risi men tasavvur qila olmayapman sun'iy qor chiqishigacha-da. Qani ko'ramiz. Aka, ishoning chiqdi rostdan. Mayli. Qor chiqdi, qor. O'rtoqlar, mana. Shu aka, to'g'risi men o'xshamaydi o'yladim. Yana bir marta. Ko'rishlar mumkin. Mana Sun'iy qor. Nima desam bo'ladi? Ko'rinishi qor, lekin o'zi qandaydir boshqacha narsa-yu, lekin o'xshadi. O'xshadi deb o'ylayman men. Ko'ringchi siz? O'xshadi, Ushlab ko'r. Xo'p, o'rtoqlar, bizda 5-lifehack o'xshadi, ko'rishlar mumkin. Rostdan, xo'p, o'rtoqlar, bizda ko'rishlar mumkin. 5-lifehack o'xshadi, rostdan, sun'iy qorga o'xshadigan narsa chiqdi. Lekin ko'rinishi qor, ya'ni bu lifehackimizga nima desam bo'ladi? 10 baho qo'ydik. Zo'r o'xshadi. Xo'p, o'rtoqlar, o'zlaring guvohi bo'ldiling. Hamma lifehack miflarni ko'rsatib berdim. Qanchasi o'xshadi, qanchasi o'xshamadi. Kommentariyaga o'z fikrlaringni yozib qoldirib ketasizlar. Men hamma kommentariyada o'qib chiqaman, fikrlaringni inobatga olaman. Bolalar, mana shu joyda sizlardan bitta-bitta iltimosim bor. Like va подписка ni bosib ketinglar. Xudo xolasa, mana shu videodan keyin 1000 ta obunachi bo'lsak, 50 ta mif lifehacklarni, eng zo'r, eng ishonchli lifehacklarni men ko'rsatib beraman sizlarga. Xudo xolasa, bomba kontentlar hali oldinda. Aspro kanaliga obuna bo'ling, bizni kuzatishni davom eting.